Do'stlar, Shayxontohur tumani, General Uzoqov ko'chasida joylashgan 9 etajli domimizning 9-qavatida fayzli xonadonimiz, 4 xonali kvartiramiz sotuvga qo'yilmoqda. Kvartiramizning o'zining avtoparkovkasi hamda bolalar o'ynash maydonchasi bor. Ko'rib turganingizdek, uyimizning kiraverish qismi, koridori. Uyimiz o'rtacha chiroyli qilib remontlar qilib qo'yilgan. Bu yoqda o'ng qo'l tarafimizda bolalar xonasi, chap qo'l tarafimizda kattagina zal. Zal o'zini balkonlariga ega. Keyingi xonamiz, ko'rib turganingizdek, kattalar xonasi. Undan keyingi xona ham kattalar xonasi sifatida foydalansangiz bo'ladi. Uyimizning dushi, bunisi hojatxona. Uyimizning keyingi qismi kattagina oshxonasi. Ko'rib turganingizdek, uyimizning tashqaridan ko'rinish atmosferasi Toshkent City ko'rinib turadi, juda ham chiroyli. Uyimizning kvadraturasiga keladigan bo'lsak, 81 kvadrat deb uy egalari tomonidan aytildi. Uyimizning narxi 95 ming deb baholandi. Uyimiz yoqqan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, biz bilan bog'lanishingiz mumkin.